Bu samosval почти 250 tonna, 250 emas, 300 tonna yukni olar ekan, borku. Odam yurishini qara tagida. Mana tagiga bir kirib chiqamiz ama. Подъемник siz akalar. Rulova chegani qaranglar, kattaligini. Bu управления si. Voy, bu nimasi bu? Kardanimi, nimasi bu? Или tok beradiganmi? Chunki bu tok surardi, adashmasam, to'g'rimi? Generatorga bu tok beradi. Bemalol kirsam bo'lar ekan. Qancha yurganini balondan ko'rsatar ekan, qancha marta aylanganini. Frontalni погрузчик ham bor ekan bularni. Birinchi ot kuchilargacha ko'rsatib qo'ygan. 2000 tadan ziyod ekan ot kuchi akalar. 1900 kilovat, 230 tonna o'zini ot kuchi og'irlik ekan. Qoyil ekan. XMG. Gap yo'q lekin.